Qo'shnim qiz. Go'sht bersa yeb, suv bersa ro'za ketdi. Qo'shni, uylaringizda kimdir bormi? Ha, hamsaga yana nima kerak? Xomirlagan kerakmi? Yo, ikkita non so'rab chiqdingizmi? Yo, inangni erini so'rab chiqdim. Xotinimni so'rab chiqdim, maylimi? Hamsayani qizi ekanman deb zipillab kelaverasanmi? Voy, o'lmasam, bora qo'y qizim. Xotining qo'shni uyda ishlar, zovushni bo'laykan-da bu yog'i. Astamanu. Ha, ovqat go'shini ko'tarib qo'yga. Ayamlar ro'za tashib tashab kelay. Ayanglar ro'za bo'lsa biz ko'zamizmi? Ha, bizlarda ham go'sht yegimiz keladi. Sizlarga shildirish orasida qoldirdim. Ayam ham to'za sotadi. Hamsayani qizini jaqingina 8 moshinam arzon bo'ladi, jirtida uylan olibman. Arzon narsa baribir arzon bo'laykan-da. Imgir, bu hamsayalar to'g'ini dasta agarat qilinmas ekanmiz-da. Nima biz to'qlarga tashatyapsiz? O to'g'lar sizlarga bo'lsa mana agarat kimniki? Hamsaya qizini o'zi adashdim-da. Nimaga? Hamsaya bilan suv talashib, mana katangiga to'g'lar dastam urishib qolsak. Sen qaysi tomonda bo'lasan? Masalan, 1 yillab gaplashmay ketsak, sen bizlar bilan gaplashmaysanmi yo uyingdagilar bilan gaplashmaysanmi? Ya, muncha qiyin. Ha, gupishim qayg'a. Qachon qarasa ayangni ketasan. Seni bu yoqqa chaqirgandan ko'ra o'zim sizlarga borib yashayman. Qoch. Endi hamsiya bo'lgandan keyin shu-da. Hozirda Iskandar Buildings mezbon loyihasidan 100% to'lovga uy olsa, katta chegirma bor ekan. 30% ni to'lasa, qolganini 36 oyga bo'lib to'lasa bo'lar. Shaxtan uy olsa qutulasiz. Zo'r fikr ekan. Kuyov, tabriklang, Iskandar Buildingsdan uy oldik. Yomon qo'shnidan ko'chib qutulasan deydi. Sizlardan ko'chib ham qutulmaykanman da. Qo'li qiyshiq shetimga o'tib qilasanmi? Onangni. Chaqirdingizmi kuyov? Ha, onasini biz qo'shni qiziga uylansak, enangniga ket deyish oson ekan. Shu enangni deyish qiyin bo'lar ekanda. Chuchcha.